Ikki do'st ko'r bo'lsa, ikki ko'z ko'r bo'lsa bo'lsin. Qalb ko'zi ko'r ko'r garang teba. Dog'in Sergeyev chiqarib, Sergeyev chiqarib. Nundan qaytmas, mazga tushirmaydimi? Qurbon yo'g'ing bo'lmasin, Abbos. Abbos. Qanday bo'lyapti? Keling Rasul, keling, keling. Masharipov tushdimi? Yo'q. Shu paytda ham grija bo'ladimi? To'pni oshir, oshirmatov, to'pni oshir. Ah, Ish qilib Kolumbiya yutsin-da. Nimaga endi? Kolumbiyaga tikkanman-da. Astag'firulloh. Nimani qo'yding? Nimani qo'yding? Sen quyoshda doirani qizdirdingmi, miyangni qizdirdingmi? Boyakanikini qo'y. Qaysini qo'yapsan? Yana Shahzodanni qo'yapsan, garang. Uzr, uzr, uzr. Kallangiz katta ekan, olib turing ey. Davay, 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 go, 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 go. Go. Nima bo'ldi bu? Nima bo'ldi? Internet o'chdi menimcha. Mobiuzni 5G Wi-Fi routerini ishlatsanglar bo'lmaydimi, oberchi? Mana, buni uyda ham, ofislarda ham o'zinglar bilan olib yurib ishlatsanglar bo'ladi. Qancha u? Boshiga 1 190 000 so'm to'laysiz, 1 yil internet VIP 5G ishlaydi. Keyin 1 yil tugagandan keyin oyiga 100 ming so'mdan to'lab ishlataverasiz. Day, mana shuni ishlatib qo'yinglar, tez-tez. Gol bo'ldim, nima bo'ldi? Choynakka soldirdingmi? 100 gram qo'y. Mana. Cheka-cheka baba deyman. Jo'ra, buning yaxtak suv. Yo'q, O'ylay agar yaxtak suv. Choy choyga. Aroq quyganmisan sen? Ana bizni choynak. Rais bu, ha, choynakni zamena qilaylik. Tilda zahring bo'lmasin.